Çok. Yakşar, ana halas. 7-ci, 8-ci, 9-ci yun. Halklar dostluğu sənət sarayda Elmurad Haqnazarovdan yengilmen konsert dasturi. Biletler saray kassaları ve iTicket nuqtuzda. Boş hamkor konkret bloks bitonları 100% canlı icra. Ana endi ortaqlar, 3 oy oldin biz bir oyun o'tkazgan edik internet orqali Instagram'da Real Barsachilar o'rtasida Real nomidan mittimi janoblari Ulug'bek va keli Ulug'bek qarsaymasin Ulug'bek rahmat zo'r bola qarsaymasin zo'r odobli tarbiyali videolarini ham ko'rsalaringiz birorta nayni shu hayotiy haqiqiy videolarda olishadi. Shart endi bilmaganlar uchun aytib qo'yapman. Real yutsa men shart beraman, Barsa yutsa siz deganidi. Bo'ldi, qachon deganimda men aka konsertingizda shart beraman degan. Bo'lmasa men ham konsertda deganman. O'sha Realni Barselona 4-0 ga yutganda menda bitta imkoniyat bo'lgan. Keyin Ulug'bek Real 4-0 ga Barsani yutganda imkoniyat bo'lgan. Tayyormisiz? Tayyorman. Gapirib oling. Hop, birinchi ko'rishingiz. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar hammangizga. Yaxshi kayfiyat. Qani, litillar kelganmi? Litillar hammadan kuchli. Mana uchalasini qaysi biri barsachi? Mana ko'z o'ynab turganimi barsachi? Yo, yo, yo'da o'tiribdi barsachi. To'lagani. Bakini yonimga chiqing, siz biz tomon bo'lib turing. Barsachilar tayyorsizlar-a? Davay. Sola sol ura-ura ozavoz. Sizlar baqirib anu suri yig'asizlar-da, mana realchilarni yaxshilab e'tibor bering. Realchilar. Okay. Bizikilar baqirmaganda shuncha ovoz chiqdi. Ertaga bitta yana konsert qo'yaramizmi deyman. Kimdan boshlaymiz? Faqat bitta narsani aytib qo'y, o'sha internetda ham aytdim, nafsoniyatga tegish yo'q. Mana hojatxonaga kallani tiqish, basharaga, chunki TikTok basta bu. Ya, ya, bizda unaq shart chiqmaydi. Jiddiy. Bo'ldi. Kim boshlaydi? Yoshingizni hurmatsiz boshlay qolaman. Boshingizni hurmatsiz boshlaydi. Tayyorsiz-a? Ha. Xavotirimdan qo'rqasiz? Barsa futbolkasini olib chiqing hozirgina. Tayyorsiz-a? Tayyorman, tayyorman. Olib chiqing, olib chiqing. Xo'p, xo'p. Buni kiy. Kiymayman lekin. Kiy, kiy. Buni juda kiyavering, bosavering. Kiy, shart. Bu shartmi bu? Oy, jim tur turinglar. Bu shartmi bu? Ha, shart. Ha. Ki. Xo'p, shartdim. Ki, ma'lum bajaramiz, berishingiz shart. Kokteylni olib chiqing. Bu bola hozir kim bilan o'ynashib qo'ygan bilmay qoldi. Syomka qiling. Ete shok xabar deb tarqating. Hozir, hozir. Azgina sabr qilamiz realchilar, azgina. Ko'p emas, azgina. Barsaning muxlislari balkonda bormi? Bormi? Qaysi birlaringiz? Otingiz nima? Mana birinchidek ko'targan bola. Otingiz nima? Bezod? Bezod aka! Ana, ana qop, turing, turing o'rningizda. Turing, turing. Mana, mana shu bolani oldiga chiqasizda. Aka ustun Barsa bo'lgani bilan qalbim real, lekin Barsaga tayyor biz. Muzdek kokteyl ichib o'tiring. Xizmat bo'lsa shu yerda biz deysiz. Haqqoniy bo'lishini kontrol qilib turaman. Qani, Ulug'bek? Kokteyl olib chiqaman. Ha. Nima deyman? Aka, realchiman, xizmatlaringizda biz deysiz. Nima xizmat bo'lsa, biz shatta deb qo'ysangiz bo'ldi. Xo'p, mana shunaqa. Mana o'sha bola, ona. Bezodagi choq qorayib ketdingiz. Yo, sizlar tomonda kech payt ham quyosh chiqyaptimi? Xo'p, bo'pti, ketdim mayli. Bo'ldi. Xo'p. Ulug'bek, Ulug'bek, tepaga chiqquncha bizi hamkorlarimizni sovg'alarini topshirib yuboramiz. Eng yosh katta insonga sovg'a beramiz. Ustoz, yoshingiz nechida? 280 da. 80 dan 280 dan katta odamlar bormi? 1 2 3 Ketdi. Sovg'ani olib chiqing. Konkret blok bosh homiyimiz tomonidan hamda Zuzu pizzalaridan oilaviy kirib maza qilib ovqat yeyish maxsus voucher hamda konkret blokdan televizor. Ana endi keyingi sovg'a eng yosh kichkinaga beramiz. Qani, mana shu bolacha necha yosh? Necha yosh? Yo'q, yo'q, hali sovg'a berilgani yo'q. Necha yosh? Necha yosh? 3 yosh? 2 yoshmi? 2 yoshdan kichkina bormi?
Qani, olib kel. Bir. Va, nechi oylik? 5 oylikmi? Voy, malaj. Nechi oylik? Keling, olib keling. Kecha bittasi eng kichkina, 5 oylikdan kichkinasi bormi san bitta opa? Mana 1 oylik edi. Konkret blogs boshqamiz tomonidan mana shu sovg'a va Zuzu pitsalardan maxsus voucher oilaviy borib, xo'p. Qarsanglar bo'lsa, rahmat. Rahmat. Alo'be. Tog'a shart bajarildi, xotirami? Qalani bola, Qorachadan kelgan oppoq bola. Mana shu shottalar. Zo'rmi? Gapirdimi hali gap? Bo'ldi. Ha, gapirdi. Bo'ldi. Ulug'bek gap yo'q. Bajarildi shart. Realchilar gapida turadi, aka. Gap yo'q. Bo'ldi. Oz ko'rishamiz. Nima o'ylagan bu? Chiqinglar baqa. Sizlar kimsizlar? Realchimi, Barsachimi? Yo, Basharovich shunaqa. Real deb yil, lekin Barsa tomga olib chiqishotini olib qo'ydi. Yomon bo'ldi lekin. Bizga Ispaniya kubugi kerak va oddiy o'yin 1-0 ga yetgan keyin o'shandan boshqa hech narsa olmadi lekin. Yaxshimi? Elnur, buni olib qo'ying. Buni podarka qilmayman, chunki Barsa podarka emas. Tak, tayyormisizmi? Ha. Bol. Ey! Ustozim ham realchida. Ayama deyapti. Endi ayama deyapti, biz originali ayama Ulug'bek bo'lyapti. Ko'rasizmi, bizanikilar o'zi bilib-bilib baqiraverishadi. Bizanikini olib chiqinglar. Bizanikini olib chiqinglar. Bunaqa vazi dey kecha. Ha? Ayni vazi dey. Mav kastim yechi. Ustammi? Ustidan kesinlarmi? Farqi yo'q, yirtilib ketmaydimi? Bu uncha-muncha yirtiladigan kaman emas. Lekin Barsa yirtib yuboradiganda. Barsa yirtib yuboradiganda mana. Ustidan kiyami, farqi yo'q. Imonni Barsachilar yirta olmaydi, kiyavering. Bo'ldi. Yes, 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 qilamiz hozir. Figuraga e'tibor bermaysizlar, o'zi tabiiy shunaqa. Yo, yo, yo. Bu formaga siz yarashmadingiz. O, bo'ldimi? Bajarildimi shu? Yo, shoshmay turing. Nima edi ya? So'rayapman xolos. Aka, hozir qo'yib tashlashadi hozir. Konsert so'rayapman xolos. Xolos, xo'p, mana chartda eshitamiz. Mana sahnadan tepasiga chiqasiz. O'natgan. Ha, o'sha kecha yurib chiqasiz. Xo'p. Tasavvur qiling, Real gol urdi Barsaga. Xo'p. Siz Realchasiga nishonlab berasiz. Katta nishonli, pastami? Mana yugurib kelasiz, xolay mamlakatdan yoting. Xolay dumalab tushing, farqi yo'q. Bo'ldi. Mana men bittigila o'xshadi. Mana shu yerda qilaman-da, endi tepaga chiqalmayman. Yo, yugurib kelib pastgacha yugurib chiqasiz. Xo'p. Xo'p. Mikrofon oling, kerak emasmi? Sizman. O'xshamaguncha qurasiz-ku menimcha Elmiradaga. Menga bitta stol olib chiqib beringlar, stul, stul, stul. Az, az, az. Tayyor misiz? Men hozir Barsaga gol uraman, siz nishonlaysiz, xo'pmi? Tayyor misiz? Gol! Davay! O'shadimi? Realga o'tkilaringiz kelib ketdi. Olmaymiz sizlarga kelan. Bo'ldimi, joningiz o'rniga tushdimi? Ya, o'zi joyida edi o'zi. Aytdim-ku, Realchi bilan xavotir olib yurmaydi. Men Little'lar kelinglar, o'sha bir necha oylar oldin Tailandga sayohatga borganimizda
bizning komanda va Ulug'bek bilan yana bir komandadoshi bor edi. Rahmatli joy jannatda bo'lsa, Farhod Mannopov ham birga edi biz bilan. Bu g'oya o'zi aslida o'sha boladan chiqqan fikr edi. Aka, xudo xolasa konsertingizda u bola barsach bo'lgan. Ulug'bekga shartni billa beramiz. Zo'r bo'ladi aka, shuni bir o'ylab ko'ring. Menda galasa o'ylari ham bor. Hamma endi shunchaki qo'yib sizlarni bir ana dillaringizdan naqa qilgim kelmayapti-da endi. Demoqchi bo'lganim, ana shu bola mana shu komandani yiqqan. O'sha bola asoschi o'zi aslida. Va o'sha bola bir narsani mani fikrim juda ko'p tomoshabinlarga o'rgatib ketdi. Har bir inson, har birimiz bu olamdan o'tib ketgandan keyin bizni yig'latmas, shunchaki tabassum bilan kulib eslashlarini menimcha o'rgatib ketdi. Joy jannatda bo'lsin. Komandaga rahmat. Elmurod aka, keyin konsertlaringizda ham siz bilan yelkama-yelka yurib turish nasib qilsin. Xudo xolasa, xudo xolasa. Elmurod akaga bitta qarshilik chaqib qo'ysanglar. Rahmat kattakon sizga. Rahmat. Bolalar sog' bo'linglar. Rahmat, charchamanglar.